Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari, futbol sevar do'stlar, qora ajdarho siz qadrli obunachilar e'tiboriga O'zbekistonda va Osiyoda yuz berayotgan barcha xabarlarni jam qilib bitta videorolikka joylab ma'lumotlarni taqdim etadi. Albatta kanalimizni ilk marotaba ko'rib turgan bo'lsangiz, albatta kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Qora ajdarho faqat Osiyo va O'zbekistondagi futbol xabarlari bilan mavzuni boshlaydi. Diqqat qiling, bugungi xabarlarni boshlaymiz. Rasman Alexey Yevstafeyev Shorton jamoasi bosh murabbiyi etib tayinlandi. Ajoyib yangilik. 2015-yil Angliya, Ispaniya, Italiya, Germaniya, Fransiya va yana umumiy hisobda 23 mamlakat futbol ligalari o'zaro birlashib, jahon futbol ligalari manfaatini himoya qiladigan tashkilotga asos solishga kelishib olishdi. Bugunga kelib bunday tashkilot mavjud va uning shtab-kvartirasi Suyurug'da joylashgan. Angliya Premier Ligasi ijrochi direktori Richard Masteris 2025-yil yakuniga qadar to'liq nomi World Association of Professional Football Ligasi bo'lgan mazkur tashkilotga rahbarlik qiladi. Keyin esa yana saylovlar o'tkazadi. Bugunga kelib Yevropaning barcha top ligalari VFL tashkilotiga a'zo, Osiyoning Yaponiya, Janubiy Koreya, Avstraliya, Saudiya, Birlashgan Arab Amirligi, Qatar kabi ligalar ham uning a'zolari hisoblanadi. Endi esa ular orasida O'zbekiston professional futbol ligasi ham bor va bu katta muvaffaqiyat. So'nggi yillarda qator yutuqlarga erishayotgan O'zbekiston professional futbol ligasining dunyoning barcha top ligalari bilan bir stolda o'tirish ular bilan bevosita muloqot qilish imkoniyatini beradi. Bu yutuq bilan tashkilotni tabriklasa arziydi. Yana o'zimizning Superligaga qaytamiz. Chempionat Asiya sayti ma'lumotiga ko'ra, tajribali futbolchi Shuhrat Muhammadaliyev Nasafga qaytdi. Nasaf klubini yaqindagina tark etgan Dilshod Saidovning o'ng qanot himoyasidagi o'rnini o'zining sobiq futbolchisi bilan to'ldirdi. Ma'lumot uchun, avvalroq Shuhrat Muhammadaliyev Surxonga o'tishi xabar qilingan edi, ammo Surxon loyihasi barbod bo'lgach, Muhammadaliyev Nasafga qaytishga qaror qildi. Rasman Ulug'bek Abdullayev Sog'diyona futbolchisi. Sog'diyona qishki transferlar oynasida navbatdagi transferni amalga oshirdi. Himoyachi bilan 1 yillik shartnoma imzolandi. Shu borada Muhammad Yo'ldoshov ham Sog'diyona futbolchisi. Sog'diyona jamoasining kechagi mashg'ulotlari aks etgan fotogalereyada Navbahor jamoasidan ketgan Stanislav Andreyev ishtirok etgani ma'lum bo'ldi. Hamyurtlarimiz Ilgistan tashib boshqarib borgan Kurfas Kubogi bahsida Bahrayn terma jamoasi Qatar ustidan 2-1 hisobida g'alaba qozongan. Qatar chempionati ishtirokchisi hisoblangan Umsalol klubi tarkibida harakat qilayotgan Sardor Rashidov erkin agentga aylandi. Jamoa matbuot xizmati avstraliyalik hujumchi bilan shartnoma imzolaganini e'lon qildi. Xabarda u legionerimizning o'rnini egallashi aytilgan. Rashidov 2022-yilning iyulida Al-Rayonliklar tarkibiga borib qo'shilgandi. Bu vaqtda oralig'ida vakilimiz 9 uchrashuvda maydonga tushib, o'z hisobiga bittadan gol va assistni yozdirib qo'yishga muvaffaq bo'lgan. Shomurodov Torino bilan kelishuvga erishdi. Roma va O'zbekiston milliy terma jamoasi hujumchisi Eldor Shomurodov klubni o'zgartirishga yaqin. Jurnalist Nikola Sikaraning xabar berishicha, Torino hujumchi bilan shaxsiy shartnomaning barcha tafsilotlari bo'yicha kelishib olgan. Hozir Turin klubi Roma bilan transfer masalasida muzokaralar olib boryapti. Shomurodovning poytaxt klubi bilan shartnomasi 2026-yilning yoziga qadar mo'jallangan. Futbolchining o'zi bo'rilarni tark etishga tayyor. Avvalroq Torino vakillari Shomurodovning transfer borasida Roma direktori bilan uchrashgani ma'lum bo'lgan edi. Transfer Market portali 27 yoshli futbolchini 7 million yevroga baholamoqda. Eldor joriy mavsum A seriyada 6 o'yinda maydonga tushdi. Asror Aloqulov Qizilqum jamoasi bosh murabbiyi. Jamoamizni yangi mavsumda kosonlik tajribali murabbiy Asror Aloqulov bosh murabbiy sifatida boshqarib boradi. Asror Aloqulovning murabbiylik faoliyati 2017-2018 yillarda Shorton, 2019-yilda Mashal hamda 2020-2021 yillarda yana G'uzorning Shorton jamoalarida bosh murabbiy lavozimida ishlagan. Qolaversa futbolchilik faoliyatida 5 marotaba O'zbekiston chempioni, 5 marta O'zbekiston kubogi sohibiga aylangan, O'zbekiston terma jamoasida 60 ortiq uchrashuv o'tkazgan Asror Aloqulovga jamoamizdagi faoliyatiga omad va zafarlarni tilab qolamiz, dedi Qizilqum matbuot xizmati.
Qadrli do'stlar, siz qadrli obunachilarga eng muhim va qadrli bo'lgan xabarlarni yetkizdik deb o'ylaymiz. Albatta, kanalimizga obuna bo'lib, mehnatimizni qadrlab, har doimgidek faol bo'lib, like tugmachasini bosib qo'yishingizni iltimos qilib qolamiz. Biz yana gaplashamiz. Yana bir eslatma, qadrli do'stlar, barcha xabarlarni qorajdarxo bitta rolikka ayrim sabablarga ko'ra joylab borishga majbur bo'ladi. Bizni to'g'ri qabul qilasiz degan umiddamiz. Biz yana gaplashamiz. Salomat bo'ling.